Assalamu alaikum aziz dostlar, sizler bilan doyun gidik Johnny Uz kanalı va mendan yangi video. Demek bugünkü videomuzda sizler bilan keyingi 2-6 obnovleniyada bo'ladigan eng top skiller haqida, hattoki Mythic Forge premium case bilan keladigan skiller haqida gaplashib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Demek bizdan videoni bomba. Sizlardan esa like'larda dodası, biz esa boshladik. To'g'ri, kimga 100 si kerak bo'lsa, men 100 si xizmatini yo'lga qo'ydim. Bizlarda admin, admin degan narsa yo'q. Arzon narxlarda shaxsan o'zim o'tirib, ularga javob berib, 100 si'larni olib beraman. Bemalol kimgadir 100 si kerak bo'lsa, mana narxlarni chiqarib qo'ydim Telegram kanalimda ham. Bor narxlar, menga murojaat qilaverasizlar. Siz noto'g'ri eshitmadingiz. Demak, keyingi premium case'imizda 22 may kuni bo'ladigan premium case'imizda ushbu kostyumlar bizga taqdim etiladi. Kostyumchilar ударный, драконлар tematikasiga mos ravishda 2 ta mifikski kostyum berilgan. Bosh kiyimlar balki mifik bo'lishi mumkin. Chap tomondagi drakon ekan. Endi uni legendarniga qo'yishadimi yo'qmi bilmayman. Lekin kostyumlari 100% mifikski bo'ladi. Ko'pincha endi bilasizlar, bosh kiyimlarni legendarni tarzda taqdim etishadi. Xudo xolasa sizlar bilan o'zimizni obunachilardan open case qilishga harakat qilamiz. Kostyumchilar juda ham ajoyib tarzda teksturalar bilan birgalikda demak taqdim etishga. Undan tashqari bunaqangi endi bilmadim, banankalla bunaqangi demak ruletkami yoki tekinga qanaqadir sabitiya bo'ladimi anig'ini bilmayman. Lekin bunaqangi kostyumni taqdim etishmoqchi. Endi ustidan kulish munchalik bo'lmaydi, vabshe daptalar qilib tashlashgan kostyumni, kostyum bir tinga qimmat tarzda taqdim etilgan. Demak, upgrade bagini tiniq aniq ko'rinishchasi bu yerda taqdim etilgan. Xudo xolasa barchasini 3D obyektlarni 16 may kunida bo'ladigan videomda to'liq ko'rsatib, minib hattoki sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Shuning uchun bizdan uzoqlashmang, kanalimga obuna bo'lishni va like bosib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Bagicha juda ham ударный tarzda tayyorlangan, menga juda ham yoqqan bagilardan bittasi bo'ladi. To'g'risi, men bagida uncha skinga qiziqib o'tirmayman, hattoki o'tgan safarki superkarlar bilan keladigan baggi ham unchalik bo'lmagandi, lekin bu baggichi juda ham bomba tarzda taqdim etilgan. Bunaqangi demak o'zga sayyoralik, men bu bilmadim Robocopmi, robotlar tematikasiga mos ravishda yoki lunatikmi, qanaqadir o'sha o'zga sayyoralarga borib yuradigan nimalar, nima deydi, kosmodromchilar bor-ku, o'shanaqadan skinadan tayyorlab berishgan. Vabshe musur, bir tinga qimmat. Fortuna ruletka bo'lsa kerak, bu aylanadigan narxi o'zgarib boradigan ruletka bo'lish ehtimoli bor. Kostyumcha menga umuman yoqmadi, bu polni oblik tarzda taqdim etilish ehtimoli bor, chunki hammasi bittalik bo'lib ketgan. Anig'ini bilmayman, albatta chiqadigan bo'lsa sizlar bilan ko'rishga harakat qilamiz. Demak, keyingi bo'ladigan lucky spin, ya'ni ruletka. Bunaqangi ruletka bo'ladi, ichida almazlari bor ruletka bor-ku, xuddi shunaqangi ko'rinishda demak bizga taqdim etilishi aytilmoqda. Uning krupniy ko'rinishini sizlarga taqdim etaman. Kostyumchim vabshe ударный bu yerda, demak burgutmi, lochimmi, nima qilib tayyorlab berishgan, lekin kostyumchi juda ham zo'r tarzda tayyorlab chiqilgan. Gap bo'lishi mumkin emas, biz esa davom etamiz. Endi bu kostyumni bilmadim kim kiyib yuradi, buni balki tekin sabita tarzda berishar. Bu yerda ko'rib tursizlar, maskasi qora, ko'zlari ko'rinib turibdi va bu yerda qanaqadir o'sha detski drakonlar tematikasi tarzda bunaqangi demak kostyumchani taqdim etishga. Kostyumchani sabichaga bersa ham hech kim kiymasa kerak bu kostyumni. Endi bilmadim, donatorlar, ahmoq donatorlar ko'p bilasizlar, ular soqqani tiqib bunaqangi ruletkalarni ko'payishiga o'z hissalarini qo'shishadi degan umiddaman. Keyingisi Mythic Forge. Demak, Mythic Forge'imiz bizga keyingi obnovleniya bilan o'zgarilishi mumkin ekan. Bilasizlar, kristallarni ko'rinishi 2-6 obnovleniyada boshqacha ko'rinishga olib kelindi.
xudo xolasa bunaqangi ko'tariladigan pulemyot uchun skinni bizga Mythic Force taqdim etishmoqchi. Demak, kim vtorjeniye yoki ledni kostyumga qiziqayotgan bo'lsa, hozirda o'zida olib qo'yinglar. 2-6 obnovleniyaga to'liq o'tmasdan turib Mythic Force eskisi bilan olishlaringiz mumkin bo'ladi. Dushanba kunigacha bemalol ulgurasizlar. Kim agar o'sha kristalni olmoqchi bo'lsa, men sizlarga kristal olib berish xizmatini albatta yo'lga qo'yganman. Bor-yo'g'i 35 ming so'mga kristalni olib berish mumkin bo'ladi. Albatta bizni Telegram kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, hammadan birinchi Telegram kanalga men o'sha ma'lumotlarni tashlayman. Undan keyin YouTube'ga sekin chiqarishni boshlayman. Shuning uchun Telegram kanalimga obuna bo'linglar, o'sha yerda bizning guruhimiz bor. So'kinmasalaringiz, agar reklama tashlamasalaringiz, guruhda bemalol savol javob qilib, o'zim shaxsan o'zim ko'pincha javob beraman. Va birgalikda любой tema keladigan bo'lsa, birgalikda obsujat qilishga harakat qilamiz. Demak, Mythic Forge bizda 2-6 obnovleniyada ham o'zgaradi. Ekan, Draconic Power Saksali Mythic bilan bo'ladigan ruletka bu yerda qaytadan rasmni qo'yishdi va orqasidagi superkardni hozircha yashirib qo'yishgan. Demak, superkard kelsa agar albatta kutamiz, juda ham ajoyib bo'ladi degan umiddaman. Superkard kelishini men juda ham ishtiyoqlik bilan kutyapman. Agar keladigan bo'lsa, vaqti bomba bo'lishi aniq. Saksalik Mythic Forge bilan nima bo'lmasdi, bilasizlar, superkar kelmasdi. Bu birinchi saksalik bilan bo'ladigan superkar hisoblanadi. Juda ham ajoyib bo'lishi aniq. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan qisqacha videocham shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni, yoqmagan bo'lsa, dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'lasizlar.